Altın tenge deyip nomlangan ushbu oyunumuzun ilk sonida bor yo'g'i 2000 ta bilet sotuvga qo'yilgan. Bundan 132 ta sovg'a mavjud bo'lib, har bir biletimiz 100 ming so'mdan ajralgan. Eng katta prizimiz 2 ta Spark avtomobili, 10 ta 1 million so'mlik pul yutug'i, 20 ta 500 ming so'mlik pul yutug'i va keyingi o'yinimizga 100 ta bepul bilet o'ynaladi ajralgan. Aziz yurtdoshlar, qarangki, 2000 ta biletimiz sotilishi bilan finalimiz qayerda o'tkazilishi va qachon o'tkazilishi haqida sizga albatta ma'lumotni beramiz. Azizlar, albatta finalimiz to'g'ridan to'g'ri Oltin tanga YouTube kanalida efirga uzatiladi va xohlovchi insonlar bo'lsa tashrif buyurib, bemalol o'yinimizni kuzatish imkoniyatiga ham ega bo'lasizlar. Azizlar, shunday ekan o'yinimizda ishtirok eting va albatta omadingizni sinab ko'ring. Ikkita Spark sizni kutmoqda. Tantanali ravishda albatta sizga o'zim topshiraman azizlar. Omad yor bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun yana biz Archantina keldik. Xorazm viloyati Urganch shahrining Qalq markazidagi Archa. Bugun 2022 yil 5 yanvar, shuning bo'lishiga qaramasdan hali bayram kayfiyatida tashrif buyurib turgan odamlar bor. Azroq, lekin shundan odam bor. Bir qator aylanib chiqamiz. Kar baba karkiz ba. Oy uzin kar baba. Armonglar. Bana 40 xoni nasıl kırıyor baş kere Adamlarda bayram keyfiyeti elhanuz. Yok bu onlar. Gençte kar. Tamam. Aynen, bu arada. Rahmet iki.